Qış yaxınlaşar ekan, xalqaro hüquq təşkilatları, hüquq müəssisələri Özbekistan hökumətini Rusiya dalalarində, çadırlarda tunayotgan mehnat mühacirlərini zudlik bilan mamləkətə qaytarışqa çağırışmaqda. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi yaqinda 21 sentyabr kuni 5 mingdan oshiq fuqarolar O'zbekistonga qaytarilgani haqida xabar berdi. O'zbekistonliklarning bir qismi turli davlatlardan charter reyslarda olib kelingan, yana bir qismi Rossiyadan poyezdlarda qaytarilgan. Poyezdda qaytarilganlarning aksariyati Samara yaqinida tikilgan lagerlarda tunayotgan o'zbekistonliklar hisobiga to'g'ri keladi. Tashqi ishlar vazirligi Rossiyada, xususan Rossiya dalalaridagi chodirlarda yana qancha o'zbekistonlik vatanga qaytish uchun navbat kutayotganligini aniqlashtirmaydi. Ammo odamlarning bir joyda to'p bo'lib yashashi kasallik tarqashiga xizmat qilishini eslatib o'tadi. Huquq himoyachilari vatanga qaytish imkoniyatini Rossiya dalalaridagi chodirlarda yoki haftalab vokzal binolarida kutayotgan o'zbek muhojirlari sonini 7000 ga yaqin deb baholashmoqda. Human Rights Watch tashkiloti tadqiqotchisi Rossiyaning Samara viloyatidagi 900 kishilik lagerda 4000 dan oshiq o'zbekistonlik bir necha haftadan buyon uyga qaytish imkoniyatini kutib yashayotgani, ular orasida 40 dan oshiq yosh bolalar borligi, haftasiga bir marta qatnayotgan poyezd bir oy davomida ham muhojirlarni tashib ulgurmasligi haqida yozadi. O'zbekiston inson huquqlari tashabbus guruhi rahbari Surat Ikromovning Amerika ovoziga aytishicha, O'zbekiston hukumati sovuq tushgancha mehnat muhojirlarini uyga qaytarishga ulgurmas ekan, oqibatlari ayanchli tugashi mumkin. Shunaqa paytda hukumat Toshkentda, O'zbekistonda yetarli samolyotlar bor, charter reys qilib o'shatga yuborish kerak. Tashqi ishlar vazirini elchixona o'sha Moskvadagi O'zbekiston elchixonasiga topshiriq olib berish kerakki, o'sha bizani muhojirlarni hozir o'sha qiynalib o'sha yerda o'tirishdi. Birinchi galda o'sha tashkiliy masalasini qilishini, ya'ni birinchi galda o'sha yerda bo'lgan yosh bolalar, kasallar, ayollarni birinchi galda o'shalarni o'sha samolyotga chiqarib yuborish kerak. Nagaki, masalan, hozir men taxminan bu 7000-8000 tani taxminan bilaman, no aslida menimcha ular ko'proq, boshqa viloyatlarda ham bo'lishi mumkin, balki soni kamroqdir, boshqadir. O'shaning uchun o'shalarni ham aniqlash uchun Toshkent O'zbekistonni elchixonasi o'rganish kerak. O'sha qancha bor yana va mana shu narsa bilan tashkiliy ish bilan shug'ullanishga harakat qilish kerak bo'ladi. Mana shu asosan hozir bu masala bo'yicha. Nagaki bular hozir hammasi uyiga eson-omon yetib olish kerak axir.